Bu bolalar onasi uchun kurashyaptimi yoki o'zlarining xaloskori uchunmi? Agar haqiqat bo'lsa-chi? Bu haqiqat bo'lishidan qat'iy nazar, ular qaroqchilar. Men buni bilaman. Lekin baribir ular jang qilish uchun tarbiyalangan bo'lsa-chi? Bir paytlar ular hech narsani bilmaydigan bolalar edi. Bilaman, lekin bu senga qaroqchilik uchun huquq bermaydi. Men ham asrab olgan ota-onamning buyrug'i bilan son-sanoqsiz odamlarni jarohatlaganman. Xuddi ular kabi bolaligimda men ham onamning aytganini qilardim. Ishonchim komil, hozir ularda ham shunday bo'layotgandir. Bilmayman. Men uchun opam xuddi onamdek edi. Men ota-onamdan ajralganman. Shuningdek, katta akalarimdan ham.